Bo'pti, onasi, yaxshi o'tiringlar. Hop, yaxshi aytib oling o'zingiz ham. Ayollarga qaramang demayman, bilaman, shunda ham qaramaysiz. Bo'pti, man ketdim, yaxshi o'tiringlar. Hop, yaxshi aytib oling. Xo'p, rahmat. Bugun nima доставка lar bor? To'rtta доставка miz bor: bambuk, ПВХ, бархат lar bor и hamda обои larni to'rtta lokatsiya yetkazib berishimiz kerak. Ha, bo'ldi, mashinaga ortaversin, haliroq borib kelaman. Bo'ldi, xo'p. Hozir. Alo. Anunda aytuvdimu, bitta do'kon aksiya e'lon qilishgan ekan deb. O'shani bugun oxirgi kun ekanda, shuna borib kelsam maylimi? Man senga doim ruxsat berganman-ku. So'rab o'tirma mandan, ishingni bilib, bitirib qaytib kelavergin deganman. Sizdan ruxsat so'ramay chiqishim noto'g'ri-da, o'shanga so'rayotgandim. Baraka top, onasi. Rahmat, adasi, yo'q demaganingiz uchun. Bo'pti, yaxshi o'tir. Mashinada bo'lib turaman, xo'p? Bo'ldi, chiqib turaman, hozir chiqaman orqangdan. Xo'p. Ha, qarab aytsang, доставка ga boshqa bolalarni jo'natib yuborardim man. Ayolingni aytgan joyiga olib kelyapsan-da. Ya, ish ko'p, o'rtoq. Ish ko'p, endi baribir og'ayni, раш degan narsa bor. Yer dumaloq. Nima qilsang, o'zingga qaytishini juda ham yaxshi bilaman. Birovi ahli ayoliga umuman qaramayman. Bosayotgan qadamimni halol qilishga harakat qilaman. Nima uchun? Chunki har bitta bosgan qadamim mani ayolimdan, mani bolalarimdan, mani yaqinlarimdan qaytishini ham yaxshi bilaman. Shuning uchun man birovnikiga hech qachon qaramayman. Erkaklarning orasiga qo'yib qo'ymayman. Boradigan joyi ayollar boradigan joy. Yoshi kattalar bekorga yetmaganda o'zi. San agar birovni nonini tishlashga harakat qilmasang, sani ham noningdan hech kim tishlashga harakat qilmaydi deb. Tushunarli. Assalomu alaykum. Intero do'konidan siz buyurtma qilgan narsalarni olib keluvdik. Ha, bo'ldi. Shunda zalga olib kirib bera olasizmi? Uyda erkak kishi bormi? Yo'q, xo'jayinim kechga keladilar. Mana shu narsalarni mana bu yerga qo'yib bersam maylimi? Endi erkagi yo'q bo'lgan xonadonga kirmaydigandimda. Ha, bo'ldi, bo'ladi. Mana shu yerga qo'ya qoling unda. Do'koninglarda yana бархатный самоклейка ham bormidi? Bizda 100 xildan oshiq самоклейка mahsulotlarimiz hamda uyingizni ichki interyer qismi uchun barcha kerakli mahsulotlarni bizning do'konda topsanglar bo'ladi. Biz ishlab chiqaruvchi bo'lganimiz uchun ko'p mahsulotlarimiz narxlari arzon hamda Toshkent shahar, viloyatlar bo'yicha доставка miz mutlaqo bepul. Bo'lmasa kechga xo'jayinim oldinglarga bir o'tadilar. Xo'p, bo'ladi, kutamiz. Salomat bo'ling, rahmat. Adasi, man ishlarni qilib bo'lib ozgina kech qolib ketdim-da, do'konga endi ketyapman. Do'kondan chiqib amamnikiga o'tib kelsam maylimi? Qizlar kelgan ekan, bu xonada ko'rishib olardim. Mayli, o'taman kechqurun bo'lmasa. Xo'p, bo'ldi, man sizni o'sha yerda kutib turaman bo'lmasa. Eson-omon borib kel. To'g'ri aytasan. Agar san birovni bog'iga kirmasang, sani ham bog'ingga hech kim kirmaydi. Shunaqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.